رسول الله عليه الصلاة والسلام أعلن النكاح وجعلوه بالمساجد وضربوه عليه بالدفوف دیگرلردا نکاحلار سنگیز بونو اعلان قلیلر دیگر یعنی توی قلب باشقالر گه بزده نکاح بولده uyimizga bitta qiz kirib chiqib yursa hayron bo'lmanglar, bu nikohlik halol bir turmush bo'ldi degan ma'noda e'lon uchun qilinadi. Va yana aytibdilarki, vadribu alayhi bidufuf deyaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. O'sha e'loninglarda hamma eshitsin uchun do'mbira ham chop qo'yinglar deyapti. U duf degani arablarda choladigan bir do'mbirasi bo'ladi, katta bittalik choladi. Shuni dop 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 qilib urib ovoz chiqarib qo'yishsa, bu yerda nikoh to'yi bo'lyapti ekan deb bilardi ekan arablar. Bizlarda endi karne chop qo'yadigan odat bo'lib qolgan, eshitgan odam nikoh to'yi bo'lyapti ekan desin ma'nosida. Mana shu nuqtai nazardan to'ydan ko'zlangan eng katta maqsad nikohni e'loni. Ikkinchi maqsad ko'pchilikda chaqirib, mehmon qilib duo olish. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning davrlarida Abdurrahmon ibn Auf degan büyük bir sahaba bo'lganlar bir kuni oldilariga kelib qoldilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Qarasalar, do' ko'ynayida bir dog' bor ekan. Sariq zafaronni rangi chiqib qopti. U o'sha zafaron bir atirga qo'shib tayyorlanar ekan, buni faqat yangi kuyovlar separ ekan. Boshqasida bo'lmas ekan bu. O'sha zafaron qo'shilganligi uchun hali ko'ylakka qilganda rangi chiqib, sariq rang chiqib qolar ekanda, buni ko'rgan odam bu yangi kuyov ekan deb bilinar ekan, kuyov bolani alomati bilinib turar ekan. Xuddi shunaqa alomat bilan Abdurrahmon ibn Auf kelib qoldilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qarasalar, shunaqa zafaron sepilgan atir. Payg'ambarimiz unga qarab, "Mahyam" dedilar. Mahyam degani arabcha lahjada ajib, ajib degan ma'noda. Ajib, Abdurrahmon, sizda men kuyov bolani alomatini ko'ryapman dedi. Holbuki uylanmagan edi. Shunda Abdurrahmon ibn Auf biroz uyalib, "Ya Rasululloh, men uylandim" dedilar. Qarang, Rasulimiz alayhissalotu vasallam birinchi bergan savollari nima bo'ldi? "Mahrga nima berding?" dedilar. Qarang, demak, mahr juda e'tiborli ekanda. Kimni olding, qachon uylanding, unaqa savol bermadilar. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odatda eng e'tiborli savolni boshlardilarda. Mahrga nima berding deyodilar. Bir danakcha keladigan tilla berdim dedi. Deyodilar, "Ha, yaxshi. Valav avlim valav bishab" dedilar. Avlim valav bishab. Bitta qo'y so'yib bo'lsa ham valima qilib qo'y, bo'lmasa to'y qilib qo'y dedilar. Ya'ni boshqalarga nikohingni e'lon qilib qo'y, bir valima qil, bitta qo'y so'yib qil dedilar. 10 ta qo'y so'yib qil demadilar-da, bitta qo'y so'yib qil dedilar. Mana shu bitta bilan kifoyalanishlikni o'rgatdilar. Isrofni oldini oldilar, ko'zlangan maqsadda aytdilar. Anas ibn Malik degan sahoba payg'ambarimiz alayhisolamning onalarimizdan biriga uylanganlarini eslab aytadilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylanganlarida men odamlar to'yga aytib kelganman. 300 kishi kelgan shunda to'yda. Juda katta to'y bo'lgan deydi. Tasavvur qiling, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam degi zot uylanganda 300 kishi to'yga kelgan ekan. O'shini tarixda eng katta to'y deyshyaptilar. Va orqasidan qo'shib qo'yapti o'sha sahoba aytibdilarki, ammo to'y ham juda zo'r bo'lgan edi. Shunda dasturxonga quritilgan xurmo, ho'l xurmo, arpa noni bilan zaytun yog'i ham qo'yiladi deyaptilar. Bizni dasturxonni qarang. Rasulullohning to'ylarini dasturxonini qarang. Shuni maqtayaptilar, shunaqa zo'r to'y bo'lgan deb. Demak, aslida to'ydan maqsad ko'z-ko'zlash, isrof qilishlik emas, balki bir kichkinagina nikohda e'loni yo'q, odamlar chaqirib, shukrona qilib duosini olib qolishadi.